Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulillah. Hoda tebarek ve teala'ya hamdü sana. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ye durudu salavatlar olsun. Bugün günümüzde bana damlamız uşalıp kalktılar. Takibi gez oraya yetip varaman. Digen bana kalktılar. Bazı güne basa hemen de başka mavzudan gebleştirmemiz. Kurvallah meselesi de juda ko'p savollar bo'lyapti. Shu masalani yana bir yoritsa yaxshi bo'lardi. Bilganlarga takror bilmaganlar o'rganib oladi, yaxshi bo'ladi. Endi qurbonlik qilishlik nima? Desa, qurbonlik qilishlik bitta jonliqni so'yib, Xudoy taboraka va taologa yaqin bo'lishlik. Bu qurbonlik vojib amal. Kimga vojib desa, boylarga vojib bo'lgan. Qurbonlik so'yishlik. Boylar kimlar desa, shariatda nisobga molik bo'lib yetgan odamlarni boy hisoblanadi. O'shalarga vojib bo'ladi bo'yniga qurbonlik so'yishlik. Qurbonlik so'ygan odam albatta niyati qurbonlik qilishlik va Xudoy tabaraka va taologa yaqin bo'lishlik, Xudoni roziligini topishlik bo'lishi shart. Qurbonlikni so'yayotgan odam albatta o'zi so'ysa yaxshi, zabih ilmini bilgan odam o'zi so'ysa yaxshi. Zabih ilmini, ya'ni so'yishlik ilmini bilmagan odam qassobga murojaat qiladi, o'sha qassoblarga so'ydiradi. So'ydirayotganda avvalo o'sha qassobni rozi qilib qo'yish kerak. Pul bilan. Pul berib rozi qilish kerak. Mana shu mani qo'yim yoki molim, mana shuni so'yib maydalab berishga rozimisiz? Mana shu pulni olib shunga rozimisiz deb pulni ko'rsatib berish kerak. U qassob roziman desa, keyin endi o'sha qurbonlikni so'yadigan joyga olib borib so'yishlikda yotkizgandan keyin o'sha egasi ustida turishi kerak. O'zi boshqada yurib so'yib qo'yiladi deyishlik u qurbonlik bo'lmaydi. O'zi ustida turishi kerak. Ustida turishligi albatta o'sha jonliqni bir joyda ushlab Parvardigoro falonchini o'g'li falonchidan shu qurbonlikni qabul qilgan deb turish kerak. O'zini otini va otasini otini aytadi. Falonchini o'g'li falonchidan qurbonlikni qabul qilgan deb duo qilib turadi. Bismillahi Allohu akbar deb qassob so'yadi. Yo o'zi so'yishtirsa o'zi so'yadi. So'yib qon chiqqandan keyin joni chiqishda chiqqandan keyin o'sha qurbonlik qilayotgan odam borib ikki rakat nafl namoz o'qishligi yaxshi ekan. Ikki rakat nafl namoz o'qib qo'ysa yaxshi ekan. Va namozdan keyin duo qilsa o'ziga, oilasiga, yurtimizga duo qilib qo'yishligi chiroyli ish bo'lar ekan. Endi o'sha so'yayotgan odamlar albatta tahoratli bo'lishi kerak. Bu ham bitta ibodat. Qurbonlikni o'zida betahorat turib so'yib bo'lmaydi. Tahorat bilan turish kerak. Tahoratli bo'lib, keyin o'sha turib borib kerakgan nafl namoz o'qiydi va duo qiladi. Yag'ini endi qassob o'zi maydalab, tozalab, maydalab nima qilib oladi. Endi bir xirga odamlar o'sha qurbonlikni go'shti bilan rozi qilib qo'yayotganlar ham bordi. Qassobni qurbonlikni go'shti bilan rozi qilayotganlar bor. Unda qurbonligi qurbonlik bo'lmay qoladi. O'sha xizmat haqiga berayotgan bo'ladi, pulga sotgan bo'ladi go'shtini. Qurbonlikni go'shtini pulga sotib bo'lmaydi. Va o'shanaqa muzdga, ya'ni muzdga ish haqiga ham berib bo'lmaydi. Nimaiki u ham pulotda pul berish kerak edi. O'shaning uchun oldin rozi qilishlikni aytdik. Endi undan keyin rozi qilib bo'lgandan keyin u so'ygandan keyin unga xolasi go'shtidan beradi, xolasi yog'idan beradi, hammasini beraveradi. Qancha bersa ham uni ziyoni yo'q. Oldin rozi qilib qo'ygandan keyin pul berib. Endi qurbonlikni so'yishda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ahli ayollarni chaqirar ekanlar. Atrofida qarab turinglar. Hammalari qarab turar ekan. Bismillah Allohga bir so'yar ekanlar. O'sha
qarab turishlaringda hammalarning gunohlarini xudo kechib beradi degan ekanlar, oila a'zolariga. Shunda sahobalar so'rashgan ekan: "Yo Rasululloh, bu xolos sizni oilangizga xossatanmi?" Desa: "Ommadan" degan ekanlar. Butun ummatimga shu. Acha o'zimiz masalan uy boshliqlari qurbonlik so'ysa, ahli ayollarni ham chaqirib, endi begona qassob bo'lsa uzoqdan qarab tursa ham mayli, oldiga borishligi shart emas. O'sha so'yishi bilan qon chiqishi bilan hammalarni gunohlarini xudo kechib beradi. Qani qanday bir yaxshi ibodat bu? Buni qilishimiz kerak. Endi qurbonlik so'yish deydi, niyati faqat qurbonlik bo'lish kerak. Amali so'yib go'shti menga kerakmidi, to'yim o'tkazib olaman, o'kidan bo'q olaman desa bo'lmaydi. Niyatini qurbonlik qiladi, qurbonlik qildim deb so'yadi, keyin nimaga ishlasa ishlayveradi. Lekin to'yimni o'tkazib olaman deb so'yishligida qurbonlikdan chiqib qoladi, qurbonlik bo'lmay qoladi. Endi hayvonlarni qarang, shu to'rtta hayvonni so'ysa bo'ladi qurbonlikqa, undan boshqa hayvonlarni so'yib bo'lmaydi. To'rt xil: birinchisi tuya deyilgan, ikkinchisi qoramol, uchinchisi qo'y, to'rtinchisi echki. Mana shu to'rtta hayvondan boshqa hayvonlarni qurbonlik qilsa qurbonlik bo'lmaydi. Bir xilgilar mana endi nima qilmaysiz, ishtimam yo'q edi, bitta g'ulg'ulini so'yib qo'yaveray yo bitta xo'roz so'yib qo'y desa, ular qurbonlik bo'lmaydi. Unaqa qilmaslik kerak. Endi qudrati yetgan o'sha qo'y yoki echki so'ysa yaxshi. Echki 1 yashar, qo'y 1 yashar, qoramol 2 yashar, tuya 5 yashar bo'lishi kerak. Endi qoramolni so'yayotganlar, qoramol so'yayotganlar bitta o'zi so'ysa ham mayli, 7 kishigacha ham bo'laveradi. Masalan, bitta odam o'zi bitta novosni olib, qo'najinni olib, 2 yashardan tepadagisini olib, shuni so'yib qurbonlik qilaman desa ham mayli. Lekin 5 kishi yo 4 kishi yo 6 kishi yo 7 kishi bo'lishib turib, pul to'plashib turib olishsa, bu ham bo'laveradi 7 kishiga. Lekin o'shalarni orasida hammasini niyati qurbonlik bo'lishi kerak. 5 kishi bo'ladimi, 4 kishi bo'ladimi, 7 kishi bo'ladimi, hammasini niyati qurbonlik bo'lishi kerak. Agar qurbonlik bo'lmasa, niyati boshqacha bo'lsa, ashu go'sht kerak, go'shtini olib olaman desa, unda qurbonlik hammasiniki qurbonlik bo'lmaydi, hammanikini barbod qilgan bo'ladi. O'shaning uchun surishtirib, o'sha sherik topishda ham niyatingiz nima bo'lsa, qurbonlikmi, qurbonlik, qurbonlik bo'lsa qo'shilasiz deb ularga aytish kerak. Endi buni sheriklarda bitta nozikli joyi bor. Sheriklarda o'sha olgan molni pulini teppa teng bo'linar ekan, qarang, birar so'm yaqa baqa bo'lmas ekan. 10 ming manga ketibdi, senga ketib qolaversin mayli, man ko'proq berib qo'ydim deyishsa qurbonlik bo'lmay qolar ekan. O'shaning uchun hammasi baravar bo'ladi. Masalan, 7 millionga bitta mol olsa, 1 milliondan 7 kishi hammasi berish kerak. Endi bittasi man 900 ming pulim bor desa, 100 ming man senga qo'shib qo'ydim desa, bo'lmaydi, qarz berish kerak. Mayli, man 100 ming senga qarz beraman, keyin beraverasan deb unga bersa, endi o'shanda bo'ladi. O'zi berish kerak 1 million qilib u ham pulini o'rtaga. Endi buni go'shtini bo'lish ham xuddi shunaqa bo'ladi, hammaga baravar qilib bo'lishi kerak. Iloji bo'lsa tarozida tortib bo'lish kerak. Hozir mo'ljallab tashlab qo'yapti qassoblarimiz, tortgan yerini qoladi. O'shanda qalbiga minasa kelib qolar ekan odamni, manikisa suyakli bo'lib qoldi yo oz bo'lib qoldi yo ko'p bo'lib qoldi, bir qalbiga kelib qolishligi ham sal o'sha ta'siri bo'lar ekan qurbonlik. O'shaning uchun bo'layotgan odam tortib chiroyli qilib hammasini bir xil qilib, suyagini ham go'shtini ham bir xil qilib bo'lib beradi, 7ta joyga qo'yadi, 7ta nomerni yozib qo'yib qo'yadi, 7ta nomerni teskari qilib baqaga qo'yib qo'yadi. Mana shu nomerdan bittadan totinglar, qaysi chiqsin sizlarga deydi. O'sha bitta qaysi nomersa endi peshanadan ko'ra olib ketaveradida, falonchi buni sizga, falonchi buni sizga deb o'lib bersa, ya falonchiga suyakli ketdi, manga go'shtiga ketdi, xursand bo'lsa nariga manga suyakli qoldi, ichib yuborib qolishi mumkinda. O'shaning uchun o'sha nomer qo'ysa eng yaxshi ish bo'lar ekan, shuni unutmaslik kerak. O'sha ichidan keyin hammalari olib bo'lgandan keyin, go'shtlari bo'lib bo'lgandan keyin bir birlaridan rozilik so'rab qo'ysin. Siz rozimisiz, siz ham rozimisiz, shu go'shtga rozimisiz, rozimisiz, hammasi rozi bo'lib
Keyin endi go'shtlarni olib ketib, endi nima qilsa qilaveradi. Uni tarqatadimi? Uni pishirib yeydimi? Yoki bo'lmasa bir ehson qilib yuboradimi? Uni qomicha buni ixtiyor o'zida bo'ladi, hamma qurbonlik qilganda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'ygan qo'ylarini uchga bo'lar ekanlar. Uchga bo'lar ekanlar. Bittasini ehson qilib u o'sha qomicha tarqatar ekanlar, bittasini pishirib sahobalarga yedirib yuborar ekanlar, bir qismini o'zlari xonadonlariga olib qolar ekanlar. Bu mustahab amal. Endi qo'y so'ygan odamlar yoki mol so'ygan odamlar o'sha nimalarni olgandan keyin qo'ylarni so'yib go'shti bo'lgandan keyin qo'y so'ymaganlar va mol so'ymaganlar qurbonlik qilmaganlardan gap odam qurbonlik eshitilib qoladida bir xil aqsan qurbonlik qilsa bizni chaqirmadingdan bir oshon qilib bermading anaqa qilib anaqa bermading deyishar ekan. Bunaqa deyishlik eng xato gap. Bu qurbonlik qilishlikda so'yishlik vojib. Uni olib kelib pishirib berishlik, yedirishlik, bular hammasi mustahab amal. Qissa savob bo'la qilmasa gunoh bo'lmaydi. O'zini oilasi nochor bo'lsa, ko'pchilik bo'lsa, o'sha go'shtga muhtoj bo'lsa, hammasini o'zi yeyveradi. Birovga berish shart emas. Yo chaqirishlik shart emas. Hozir juda ko'p odamlarimiz o'ylanib qoladida, men hozir qurbonlik so'ysam mahallada ertaga izdihom qilib ularga yana yedirishim kerak, yana muncha pulga dasturxon tuzashim kerak, qanaqa qanaqa holatlar o'ylab turib qo'y qilmay qo'yaveray deb nechtasi qilmay qo'yayotganlar borda. O'ziga vojib bo'lib turibdi, lekin qilmayapti. Nimadan? O'sha mahallani bir xilga odamlarini gapidan qo'rqib qilmayapti. Bunaqa qilmaslik kerak, o'shanaqa demaslik kerak. Agar shunaqa desa ta'ma bo'lib qoladi. Bu ta'ma harom. Birovga san bunaqa qilib bermading, man qilib berdim deyishlik bu harom bu. O'zi qildimi, indamay qo'yaversin, Xudo qabul qilsin. Lekin u birovga qilib berasan, bizga osh qilib berasan, anaqa bersan, bunaqa bersan deyishga hech kimni haqqi, huquqi yo'q. U oilasini o'zi biladi, o'zi qilgisi kelsa qiladi, qilgisi kelmasa o'zi yeyveradi. Buni yo xomicha tarqatib yuboradi, bu boshqa o'zini ishi ekan nima endi. Ana shu qurbonlik so'yishlikda yana bitta ish. Qurbonlik so'yayotgan odam o'sha qurbonlig'ini ustida turishligi birinchi ishi, ustida turishligi. Bir xilga nimalar bor, bir ishda bo'ladi, boshqa bo'ladi. Qassob kelib qoldi desa, so'ydirib qo'yaver. Men ishdaman, yo falon joydaman, men bora olmayman, u men bo'lman deydi. Lekin unaqa qilmaslik kerak. O'sha o'zini so'yayotgan qurbonlig'ini ustida o'zi turib duo qilishligi birinchi ish. Falonchini o'g'li falonchidan qabul qilgan Parvardigo, shu qurbonlik deb o'sha qurbonlikni ushlab turib duo qilishligi yaxshi ekan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qurbonlik qilgan bunga berilgan savoblarda aytiladi. Qurbonlik qilgan odam qiyomatda hamma tirilib yer tagidan chiqqanda chiqqan joyda qabrini ustida bir ulov turar ekan. Uni bunaqa ulovni hech dunyoda ko'rmagan ekan bo'lar ekan. Buni tarixini juda ko'p yozishgan. O'sha odam turib so'rar ekan, "Sen kimsan yo nimasan?" der ekan. "Men sandaqa bir chiroyli mavjudotni ko'rmaganman" desa, "Men seni dunyoda qilgan qurbonlig'ingman. Endi menga mingin" der ekan. O'shani minib mashargohga borar ekan. Hisob kitobdan o'tgandan keyin Sirot ko'prigidan ham o'sha markab olib ketgan. Endi shuncha dunyoda qilayotgan hamma ishlarimiz, uy qulamiz, mashina olamiz, uxlamiz, uxlamiz. Lekin oxiratimiz uchun ham qilib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa, shu qurbonlik kunlari mana Xudo xolasa hayit kunlari kelyapti. Shu 3 kun ichida hayitda qurbonlik so'yishlik vojib bo'ladi. Agar shunda so'yib qolsak, o'shanda so'ysak ibodat ekan, Xudoga yaqin bo'lar ekan, Xudo taolo markab qilib Xudo xolasa, buni savoblari juda ko'p. Dunyoda ham, oxiratda ham albatta rohati bo'ladi. Endi o'sha qurbonlikni Xudo tabaraka va taolo kattasini so'yishlikka buyurilgan ekanmiz. Qurbonlik bizni ko'tarish kerak-da, endi o'sha mashargohda Sirot ko'prigini ko'taradigan katta semizini chiroyligini so'yishlikka buyurilgan ekanmiz. Agar kattasini so'ysak, yana yaxshi bo'lar ekan. Va quvvatini so'ysak, o'zimizga yaxshi bo'lar ekan.
Kıyamette hem, dünyada hem, koşu çok güne bulardı. Mazak alıp yiyiz, ahirette elbette kütarım otik edilgen, kütte kurvalı bulardı. Merkep bulardı. Yani Huda Tebarek ve Teala hemimizi şu küllerge yetkisin. Huda Teala hemimizi kurvalı kılışke, hemimizi versin. Allah sana kurvalı diye küllerine uzu yetkisi versin. Huda Teala niyet kireyli. Huda Halası o şekilde yetsek, hemimiz kurvalı kılıp, Huda'ya yakın bulup, dünyada yıkayan barcha bilmeyen yıkayan günahlarımızı geçirtirip, ahiretimizi hayırlı bulup ve dünyada aziz bulup, ahirette cennet girişlikke sebep bulup edilen amellerini hem azın kılıcı nasıl olsun. Amin. Allah'a tebarek ve teala hidayet edin, adıştırmayın, günahlarımızı mehfiret edin. Allah'a ekber. Esselamu aleyküm.